Merkele. 2008 yıl neksiyamız. Aka kreskasi qanaqa edi bunu? 30% kreskasi bor. Motor rasotlanib qolmaydimi? Motor rasot qolmaydi. Bo'lon yaxshi. 2008. Bitta balon holatlari yaxshi. Gaz temir mi aka buni? Ashka bo'lik jihol qo'yilgan, tayyor 2008 yil Nexia'mız. Ana akalar telefon qilaverasiz 2008 yil Nexia'mız. Pulu nech pul buni? O'ng holatda turibmiz mana, o'ng tomoni. 4800 dollar deyaptilar. Aka, japcha variant qilaverasizmi? Variant bor ekan, variant qilaverar ekanlar aka. Telefon qilaverasizlar. 4800 dollarga variant qilaveraman deyaptilar mana. Telefon qilaverasizlar. Aka, telefon nomer nechinchisiki? 94. 94lik. 94lik 291. 76 94'lük 291 76 telefon kulu. Bundan başka Tiko aliklerinizden var mı? Başka Nexia'larınızdan var mı? Tiko. Tiko pul ne pul eke onu? 3 yarım bin. Kami çeke? 32 teke biraz. 32 teke biraz. O şey nömer ha onge? Telefon kulu sıra Tiko, Matiz, Nexia telefon kulu orasılar eke. Eğer çapçı etmeyen yeri ki variantlarda kıvırırlar. Kilistri yolda kıvırırlar. Maşınlar bor ekede. Bu yıl ne içi? 2013. Pulu çeke? Pulu 6800 oldu. 6800. 2013 kreskesi toza mı? Kreskesi. İşte konserlerce oldu. Oldu kapalı dörtlesi, oldu kapalı oldu. O şey 5% kreskesi var, başka hiç kayıtta kreskesi yok. Motor tanırıp kursatları geçip var. Motor karabka çeke? Zor. Hada oyları. Motor zor, hada oyla zor, karabka temir, zor. Temir, gazi temir. Gazi temir. Telefon nömer? 99'lik. 117. 96. 99'lik. 117. 96. Ha? Aka, ajdani ham qilib berasizmi? Yo'q, naqdga. Chapcha bir molpolni sotib kelguncha qo'yib berasiz. Ha, bir hafta, 2 hafta bo'ladi. Bo'ldi. Bundan boshqa moynalaringiz ham bormi mashin? Yo'q, hozircha mash. Bo'ldi, aka, telefon qilasizlar mana. 2013 5% kreskasi bor. Tayyor mashina ekan. Mana akalar mashinani zo'riga o'tdik, xudo xolasa. 2014 yil Cobalt. Yurgani 195 ming. Yurgani ham kamagan 195 ming 2014 ga mana. Yaxshi kam yurgan ekan, xudo xolasa. Kreskasi toza aka. Yo'q, kreskalari ham toza mi aka buni? Ha, narxi 11 ming. Narx sal pasaymaydimi aka shuni? Chapcha o'tib beramiz. Zepçe neç pul endi? Neç pul kıverirlerse eke bunu? Azunca telefon kılısı neç pul kıverirler? Nek pulum var? 10.600. Mene eke dese 10.600 dolar kıveririz. Top patol 10 yarım kıverir eke. Sap katar kılıp. Ha, gelişen mi? Telefon numaranız? 99'luk. 727. Kreskes top toza bana 2014 yıl. Pes ses çeke bunu. Ne için pes ses? Avtomat mı ağrıyam? Ağrıyam mı? Bakı avtomat. Balon halatları. Bana avtomattı. Salon halatı. Ama maşinanın halatı zor eken ha ki? Yaşlı halat. Gazı bor. Gazı bor ha, propan. Propan gazları bor. Aka, telefon nömeriniz? 99'lik. 99'lik 727. 96. 99'lik 727 96 96.
99'lu 727 96 96 telefon qo'ng'iroqlar aka 10 yarimga xolasi kelishtirib beraman deyaptilar. Mashinani ama sasteyanasi o'ta zo'r ekan. Buni endi hamma joyini ko'rsatib, batafsil o'zlaridan telefon qilib Telegramda tashlab yuboring desa, tashlab yuboradilar. O'zlari ko'rsatib o'tiradilar endi. Polnus ko'rsatgani bizda hozir. Aka sizning yil nechchi? 15-yil. 15. Kraskasi aka? Kraskasi aniqda kirlovda bor. Bitta kirlovsi, qaysi tomon kirlovsi aka? O'ng tomonda. Orqasida oldida emas. Orqa o'ng tomon kirlovsi kraskasi bor. Hozir biz chap tomonini ko'rib turibsizlar, mana chap tomonda umuman kraskasi yo'q. Oldilarda umuman yo'q. Yo'q, oldilarda. Chiqartilgan ektopka pachaq yerlari bormi aka? Yo'q. Naqasi yo'q. Yurgani qancha? Yurgani 270 ming. 270 ming yurgan. Pastasichi? Ikkinchi pastasi. Ikkinchi pastasi gaz temir. Temir balon. Temir balon. Aka narxi? Narxini 10,5 ming deyapti. 10,5 mingga o'tib beramiz, kelishtirib beramiz deyaptilar aka. Aka Ajdaniya banklari bormi yo'qmi? Naqd bo'lsa. Naqd bo'lsa telefon qila olasizlar, mana kelishtirib beradilar aka. Faqat o'ng tomon qirlovsi kraskasi bor. Boshqa joyda kraskasi yo'q. Pastasi 2. Aka telefon nomeringiz? 99lik. 935. 99'lı 935 12 62 mi? Aha. 12 62. Aka sizda qaymoq yil nechchi? 15. 15 pulchi aka? 11 ming. 11 ming qancha yurgan u? 90 ming yurgan xolosmi? Kraskasi tozami? Yo'q. Qayerda bu? Pastasi aka? 3-chi pastasi. Mana shu eshiklarda kraskasi bor. Narqi nechi pul aka? 11 ming, ha? Nechi pul o'tib berasiz? Ajdaniya banklari bormi yo'qmi? Yo'q. Naqasi yo'q. Faqat na. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 804. 804. 84 84. Telefon qila olasizlar aka, mana batafsil hamma joyda. Motor rasvodi, korobka. Hamma yurish turishi zo'r. Hadoy qilish shart emas. To'rtta balon yaxshi. Aka telefon qila olasizlar mana. 2015 3-chi pastasi ko'p bo'ldi.